Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatyapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlarga bir nechta bajarish oson bo'lgan, ko'rinishi bomba bo'lgan fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni marhamat ko'ramiz va doimgidek birgalikda o'rganamiz. Umid Fokusni mana bu Instagram sahifasidan ham kuzatib boring. Ushbu sahifada qisqa videoroliklar bor, qiziq fokuslar bor. Tezda ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Albatta shu haqida mana shu video ostida kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldiring. Siz xohlagan fokuslarni kelgusi videoroliklarda sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Marhamat, tomosha qilamiz.